Samarqandda bo'lib o'tayotgan Butunjahon turizm tashkiloti bosh assambleyasining 25-chi sessiyasi doirasida bugun yana bir nufuzli xalqaro forum start oldi. Xalqaro ta'lim forumi. Ushbu forumning O'zbekistonda o'tkazilayotganining asosiy sababi ta'lim sohasiga investitsiya, innovatsiya va shu bilan birgalikda texnologiyalarni joriy qilish bo'lib, ushbu masala bo'yicha oliy darajadagi vazirlar muhokamasi bo'lib o'tishi rejalashtirilmoqda. Xalqaro UN VTO doirasida, ya'ni konferensiyasi doirasida alohida turizm va ta'lim yo'nalishiga ham alohida e'tibor qaratilgan. Albatta, ta'limda, ya'ni turizm yo'nalishini rivojlantirish shu bilan birgalikda o'quvchi yoshlarimizni maktab davridanoq shu turizmga bo'lgan qiziqishi, bizni bilamiz, tariximizga qaytsak ham ota-bobolarimiz izlanib, boshqa davlatlarda ham ko'rib, ixtirolar borasida ham ishlanmalar, qo'llanmalar qilingan va bu borasida ham albatta yana bir yangilik turizm yo'nalishida, ya'ni shu konferensiya doirasida, UN VTO doirasida Samarqandda 20 ta maktab tanlab olindi, ya'ni turizm soatlari joriy qilinishi va bu bilan birgalikda biz yosh avlodni ham turizmga, ham o'zi o'sha o'z madaniyati, shu bilan birgalikda tarixiy obidalarni yana ham chuqurroq o'rganishga katta imkoniyat beradi va bunda xalqaro dastur asosida, ya'ni shu turizm soatlari doirasida turizm soatlarini biz joriy qilishni kelishib oldik. Forumda turizmni rivojlantirish masalalari, yashil va xavfsiz sayohatlarni ta'minlash, turizm savodxonligini oshirish va o'quv muassasalarida turizm bo'yicha ta'lim berish masalalari muhokama qilinmoqda. Forumda turizm sohasidagi yetakchi ta'lim tashkilotlari, shuningdek 30 mamlakatdan yetakchi xalqaro tashkilotlar vakillari ishtirok etmoqda. Forumda so'zga chiqqanlar sayyohlarga e'tibor va mehmondo'stlik O'zbekiston xalqi mentalitetiga xos qadimiy xislat ekanini alohida ta'kidlab o'tishdi. Jumladan, mamlakatda turizmni rivojlantirish uchun yetarli sharoit va salohiyat mavjudligi alohida ta'kidlandi.